Qani? Ha? Olinglar, olinglar. Bemalol aka, o'zlaring. Undan keyin biz maqsadga o'tsak, Eshitaman, qulog'im sizda. Mahallamizda bir onaxon bor. Ha. Anchadan beri mazalari yo'q. Ozgina yordam berib yuborsangiz, shu onaxonni Hindistonda davolatib kelmoqchi edik. Nechi pul kerak? 40 000. 40 000 dollar. Qator qaytarasan. Misol uchun, mana bir oyda qaytarib beradigan bo'lsang, manda oyiga 10%. O'zi ko'chaga berganiga 15-20%. Nima deysan? Tayyormisizlar? Eh, man bunaqa odamlarni ko'pini ko'rganman. Bunaqalar kit yesa ham jig'ildon toza bo'lmaydi. Xolida xola, shaharda o'g'li bor deb eshitganman, boyvachcha. Toh, san bitta haqiqatni aytaymi? Ay! U shahardagi boyvachcha shu bo'ladi. Oy jonim, man qiynalib ketdim. Adi jonim, judayam sog'indim.